O'zbekistonda, aynan Andijonda, Asakasida Oxun monti degan monti bor. Номер один i. Undan boshqasini bilmayman, номер один deb hisoblayman. Endi zo'r bo'lishi mumkin men uchun. Jiyali va bo'lagi bu Qoravoy. 60 Andijon. Ya'ni bugun andijonlik akalarim oldiga keldim. Shuncha paytdan beri Farg'ona, Marg'ilon, Buxoro, Samarqand choyxonalariga borib video qilibman. O'zimizni Andijon choyxonasi borligini bilmabman. Shuning uchun videoni oxirigacha ko'ringlar va videoda andijonlik tanishinglar bo'lsa jo'natib, maksimal darajada ko'proq odam ko'rish uchun plyusni bosib qo'ysanglar, juda ham xursand bo'laman. Andijonliklar, shu yerdamisizlar? Reaksiya bildirib qo'yinglar. O'zbekistonda, aynan Andijonda, Asakasida Oxun monti degan monti bor. Номер один i. Undan boshqasini bilmayman, номер один deb hisoblayman. Endi zo'r bo'lishi mumkin men uchun Oxun monti номер один. Aynan mana shu Andijon shu choyxonasida, Muxtor akam choyxonasi ushbu Oxun montini qilyapti ekan. Sizlar bir tatib ko'ringlar, bahoni aniq berasizlar. Sheriklar kelyapti. Gap yo'q, ketdi, yuringlar. Xudo xohlasa, mana Andijon. Bismillah, kelaveramiz. Qaranglar. Go'zallikka necha. Aka, assalomu alaykum. Sog'lik jodan, charchamaysiz, tinchmisiz? Shep yo'qmi shep? Voy dod, qaranglar. Tanlab, xohlaganlar olaverasizlar. Shirinlikka gap yo'q. Jamshid akamnikidan kelayotgan. Xo'p, ketdik, o'tiringlar. O'zbekistondan kelyapti, aka? Hammasi O'zbekistondan keladi. Gap yo'q. Xudo xohlasa. O'tiringchi. Ikkinchisiga. Akalar, shunga maqtagan montimiz mana nihoyat keldi. Hozir yeb, ta'mini конкретно aytasiz. Go'zal. Eslab qoling, Oxun monti. Andijon Asakasida bitta. Moskvada Andijon choyxonasida ham bitta bo'ladi. Aka, Zo'r. Tojikistondan, a? Tojikistondan. Gap yo'q. Gap yo'q. Nima deysiz? Andijon mantusi вообще dahshat. Nima bo'ldi mana monti nimaga har bittasini olavering. Ko'p joyga man mantu yegani boraman, shuni ko'taraman. Ha. Mana bu tagidan yiqilib tushadi go'shtlari. Mana mashina ko'tar, endi buni ham ko'taringchi. Ana. Yo'q. Mana buni ko'taring. Buni ko'taring Mana buni bo'ldi. ko'taring. Bu boshqacha lekin. Aka, nima deyapsiz? Просто ku mantuga gap yo'q. Rostdan, ha? Повар ga Erkakcha. bu повар ga от души rahmat. На самом деле. Ichlari mana shundoq go'sht. Серьезный? Серьезный go'sht. Ammo rostdan ham monti конкретный.